맞으면 뭐라 숨었다가 네? 비비밥겐데 토기 가니? 나나 이게 키? 가니 드마스타 이 키트폴드 안에 비비비 뭐나 꼬입드 아 가니 비비비 토기 키트폴드 우트르겐데 넌 코르디브 코로메 콜디 라흐맛 토가죠? 불라리스 쿡부스 Аллах жаннатты билан сыйласын. Молодец. Ан, ан, кар, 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 кар. Вот. Самогон, Аллах эгон ад. О, Ибрахим тогасы рахмат. Yaxshi, rahmat. Sardar, Alloh rozi bo'lsin. Yo'q demasdan efiringizga ko'tarib, eshitganingizga rahmat. Alloh jannatlari bilan siylasin. Nimaki niyat qilgan bo'lsangiz, u paxta qo'yish boshqa emas. U battle o'yinizmi, nima qilasiz? TikTokda siz boshqa odamsiz, hayotda siz umuman boshqa odamsiz. Men bilaman-da. Nimaki niyat qilib, voy, anqar. Yaxshi. Rahmat ku. Bu rosa injiq bo'lib qoldi de, mazasi bo'lmay. Hozir banisa yotqizamiz desi, banisa dorilar juda qimmat de, o'sha yoz uyda harakat qilmayman, lekin o'pkasiga o'tkazib qo'yibman de. Xo'sh, shifo bersin. Alloh dardini beradi, shifosini ham beradi. Inshaalloh, shunga oyoq kiyim ko'proq zakaz qilishsa, shu qizimni tuzatib olsam edi, keyin sekin-sekin ishlarimni qilaverardim inshaalloh. Do'stlar, kim oyoq kiyim olmoqchi bo'layotgan bo'lsa, mana shu opamizga sirasi murojaatga. O'zi podpischikingiz ham 2200 ta bo'lib ketdi, boya 1.5 ming dedi, qarang. 700 ta. Ha, podpischikim rosa kam, mani efirimga hech kim kirmaydi. Mana o'zi, nechta odam? Podpischikka qo'shib qo'y. Nechta odam? Efirda o'tirsam, 2 ta odam ham o'tirmaydi efirimda. Keladi, ketadi, keladi, ketadi, bo'ldi. 10-15. Voy, ana bu bo'chala. Ana bu bo'chala. Rahmat, 3-ta 7 rahmat. Hozir nechta odam bo'ldi? Hozir nechta odam bo'ldi mana? 2264 ta bo'ldi. 1200 tami shunaqa edi. 1300 tami shunaqa edi. Hozir nechta odam kuzatib turibdi sizni? Ha, 700 ishda. Hozir 700 ishda. Bo'lmagan, bo'lmagan-a shu paytgacha. Janjal to'polon qilsam ham bunaqa odam yig'ilmagan.